Mamlakatda amalga oshirilayotgan ijtimoiy siyosatning muhim tarkibiy qismi bu albatta aholiga munosib ish o'rinlari yaratish orqali fuqarolarning turmush farovonligini oshirishdir. Joylarda tashkil etilayotgan ishga marhamat mono markazlari bu borada o'ziga xos platforma vazifasini o'tamoqda. Ana shu mavzudagi lavhamiz Buxorodan tayyorlangan. Monomarkaz Jahon banki mablag'lari hisobidan mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan 22 ta o'qitiladigan kasblar qurilish sohasi bo'yicha zamonaviy innovatsion raqamli texnik vositalar bilan jihozlandi. Monomarkazda kasbga tayyorlashdan tashqari xorijiy tillar, raqamli texnologiyalar va tadbirkorlikni o'rgatish kurslari tashkil etildi. Monomarkazning yillik o'qitish quvvati 2150 nafar. Men oshpazlik yo'nalishida ta'lim olyapman. Bilasizmi, menga bu yerdagi shart-sharoitlar juda ham yoqdi. Kelajakdagi maqsadim shu. Ta'lim olayotgan oshpazlik yo'nalishim bo'yicha O'zbekistonda yoki bo'lmasam chet ellarda o'z faoliyatimni yuritmoqchiman. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda 650 nafar ishsiz va ish qidirayotgan shaxslar monomarkazda tashkil etilgan kasbga tayyorlash o'quv kurslariga kasb hunar o'rganish uchun murojaat qilgan. Ayni paytda ularning 200 nafari ushbu markazda o'qitilmoqda, kasb hunar o'rganmoqda. Qisqa aytganda, bu yerni o'qib tugatganlar maxsus sertifikatni olgach, mutaxassisligi bo'yicha jahonning eng ilg'or va yetakchi ishlab chiqarish korxonalari va xizmat ko'rsatish tashkilotlarida faoliyatlarini davom ettirishlari mumkin. Markazning tantanali ochilish marosimida so'zga chiqqanlar mamlakatimizda aholi bandligini ta'minlash, mehnatga layoqatli fuqarolarning mehnat qilish va tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishi uchun shart-sharoitlar yaratish ustuvor masalaga aylanganini ta'kidlashdi. Bu shunchaki bino emas, uning mazmuniga qaraydigan bo'lsak, aynan o'sha ishsiz, kambag'al fuqarolar uchun kasb o'rgatishga qaratilgan. Kasblarni ham shunchaki kasb emas, zamonaviy kasblar, mehnat bozorida eng talabgir bo'lgan kasblarga o'rgatishga qaratilgan alohida e'tirofga sazovor jihat shundaki 2 yil 3 yil mutaxassisni tayyorlaganmiz. Mana bugun o'sha har birta kasbni o'zini xususiyatdan kelib chiqib 3 oyda tayyorlayapmiz. Va bu yerda asosiy e'tibor 30% nazariya va 70% amaliyotga qaratilyapti. Monomarkazda shuningdek joriy yilda ish qidiruvchi tashkillashtirilgan tartibda xorijiy mehnat migratsiyasiga ketmoqchi bo'lgan fuqarolar, nodavlat o'quv markazlari bitiruvchilari va boshqa aholi toifalari uchun World Skills standartlari asosida ishchi kasblar bo'yicha kasbiy malakani baholash markazi tashkil etiladi. Kasbiy malakani baholash markazida ishchilarga malaka razryadini va mutaxassisliklarga malaka toifasini berish bo'yicha o'tkazilgan imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirganlarga diplom yoki sertifikat bilan birga World Skills malaka pasporti beriladi. Yig'ilganlar monomarkazda yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar.